Salom obunachilar. Men yangi video qo'lyapman. Bugun bombalarni portlatamiz. Yaxshi ketdik. Bugun bizlar bombalarni har xil turdagisi portlatamiz. Mana bu esa meni shahrim. Chiroyli, mashinam ham chiroyli. Nima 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 nima. Qandaysan? Ha, yaxshi bombalar bor ekan. Молодец, voy, rahmat. Endi mana shu bombalarni portlataman. Bu aslahalar nima ekan, olma ham mayli. Hech narsa bo'lmasa kerak, bular past darajali-yu, to'g'ri. Ha. Bu yerda har xil modlar bor ekan. Qiziq, qanaqa ekan bular? Endi bu yerda chekka yerda portlataman. Hozir buni. Chekka yerda portlatsak juda ham yaxshi bo'ladi. Na, keldik. Bugun hozir sizlar bilan bitta portlatamiz. Qanaqa ekan bu? Qiziqib ketyapman. Lekin baribir bu videoyim ham dabdala bo'ladi. Ha, mayli, bor chiqmaydigandan umid yo'q. Hozir ko'ramiz. 3, 2, 1. Voy, padangni la'nat. Yaxshi ham qishloq yonimda edi. Agar uzoqda bo'lganda nima qilardim ekan a? Lekin yomon, yomon zo'r ekan bu. Ha, tit. Nima, xullas bomba bo'lsa, bomba deyman-da endi buni. Bombardino, bombardino. Ha. Yaxshi, nima qilishni olaman, buni esa qo'yaman. Давай, ketdik. Hozir keyingisini sinaymiz. Bu qanaqa ekan? Hozir ko'ramiz. Sal uzoqda bo'lsam hech narsa bo'lmaydi menimcha. Yo'q-ma-yo. Yaxshi ham uzoqda turdim. Hozir o'lib ketardim-a. Yaxshi, bir tomondan bombani yaqqanimda mana bular ham qatyapti-da. Vo palakat. Ya endi tushundim nima qilishni berganini. Rahmat ey qoravoy. Borsam rahmat. Aytaman, to'xtam beraman endi. Hozir ko'ramiz. Lava. Lava menimcha mana shu. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Hozir portlaydi. Uzoqda turaychi. I. Men boshqacha tasavvur qilgandim, ha mayli. O, lava ham zo'r otildi. Keyingisini ham o'taman. Hozir ko'ramiz. Yaxshi ham mana bu bor edi. Bu safar men yaxshi ham qo'limda ushlab turdim. Chap qo'limda. Buni ko'rdinglarmi? O'lishimda sal qoldi. Men tirikman. Aslaham bu yo'qolib ketibdi, palakat. Aslahamni ham sindirib olibdi. Oho, rosa kuchli ekan. Qolganlari qanaqa bilmadim lekin. Ha, bu video o'zi rasvo chiqqan, bilaman. What the hell? O'zi ham yomon bo'ldi-ya. Yaxshi, yaxshi. Bu safar ketyapman. Endi qaysini portlatamiz? Bu o'simliklar gullarni ochiladi. Hozir bu yerda o'rmonzor bo'ladi shekilli-ya, o'rmonzor. Tayyorman men endi portla. Shumi? Men boshqa narsani kutaman, mayli. Davay. Portla. Olmani ham yeb olay. Bu menimcha yomonda o'xshayapti bu. O'zim uzoq yedim. Yaxshi ham olma yeganim, agar yemaganimda, oh, o'lardim ekan. Hozircha men tirikman. Keyingisida o'taman. Hozir endi meni qo'yib ekan. Mayli, birinchisini portlatishda portlataman. Bu qanaqa ekan? Gullar chiqsami yo suvmikin, tsunamimikin? Hozir ko'ramiz nima bo'lishini. Yo'q, hayvonlar chiqar ekan. Adashibman, ming bor uzr, hayvonlar ekan. Adashgandek hayvonlar ham yaxshidir. Hozir orqada ketaychi. Bu cho'tta xavfliga o'xshayapti. Bir balosi bor, meni ko'nglim sezyapti. Mana shu ta'sir mana shu yergacha bilindi lekin. Yaxshi ham ketgan, ketmaganimda o'lardim ekan. Ha. Mana tajriba ham oshyapti уже borgan sari. Mana bu menimcha o'simlik chiqsa kerak, men ko'nglim sezyapti. Mana shu daraxtlar o'sadi mana shunda. Olma yeyoqchi nimadir bo'lar. Bilmayman. Nima? Yo, yo men adashibman. Yo, voy. Mayli, men bombalarni yo'qotib qo'ydim. Endi shuning uchun ham men nima deydi? Mana buni boshqa yerdan ha bombalarni oldim. Endi bilmadim qanaqa bombalar ekan. Hozir men jonsiz bo'lib oldim. Nima deydi? Kreativmi? Shunaqa edi. Hozir jonli bo'lib olaman. Endi jonli bo'ldim. Ha, yaxshi. Aytmoqchi, bitta bombani kesib oldim. Va video qisqa bo'lyapti. Sababi meni telefonimning xotirasi past. Ikkinchidan ko'tara olmaydi. Uchinchidan palakat. Mana shuni tez tugatamiz. Уже telefonim qatyapti. Zaynab, Zaynab, men seni sog'indim. Bu suv ekan. Mana bu bombalarni ham sinadik. Video yoqmagan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, xullas, nimaga xayr va bu YouTube kanal tugadi. Videolar o'zi reytingda chiqmaydi. Mayli, o'zimcha oldim bu safar. Hadi video.